Assalomu alaykum hammaga, kanalimiz a'zolari va mehmonlariga. Mana xudo xolos yana 220 da ishlaydigan apparatlarimiz tayyor bo'ldi. Mana 2 ta vibratorlik ko'tarib tushiradiganlari 17 ga 35, 2 ta teshiklik 3,5 stenkali. Surxondaryoga Nuriddin do'stimizga bu ikkinchi apparatlar xudo xolosa paddonga quyadigandan ham olishgan. 1 yil oldin qo'yuvdik. Uning videolari bor. Buni endi stashkaga quyadiganda zakaz qilishdi 17-35 qilib, uni ham tayyorlab jo'natyapti xudo xolosa. Mana bularimiz xudo xolosa 16 ga 32 dumaloq teshikli, bu Sirdaryoga. Bu ham shu 220 da ishlaydigani. Bu mana 17 ga 35 3 ta teshiklik qolib. Bunisi 16 ga 32 ga tumba qolib, mana bu stanokka tushadi. G'ishini ham tumbasini ham shu stanokda chiqazaveradi. Mana bulari shu devorni ustiga, tombani ustiga shapka qoliblari listdan, yangi, hammasi yangi 208 listdan tayyorlangan. Bukib hammasi qalin listdan tayyorlangan, unaqa yupqa listdan emas. O'sh bularni narxi 220 ming so'm donasi. 220 ming so'mdan tayyorlanadi, tayyorlab beriladi. O'sh tumba qolibimizga keladigan bo'lsak, tumba qolibimizning narxi 400 dollar. Xo'sh, mana bu qolipimiz, qolipni o'zi buni Surxondaryoda akamiz bor, stanoga olishgan, 19 ga 39 razmerda chiqarishadi. Endi xudo xolosa kichkina razmerga g'ish qolip ham olishadi. Qolipni o'zini jo'natyapmiz. Stanokka almashtirib ishlatishadi. 17 ga 35, 3 ta teshiklik. Bu qolipimizning narxi 500 dollar turadi. Kimga qizig'i bo'lsa. Xo'sh, endi bir boshdan narxlarni aytib o'tamiz. Bu stanogimiz o'sha pol avtomat deyiladi, avtomat qilinmagan. 18 million so'm narxi, qo'lga tegish narxi shunaqa, vibrator 2 ta. Mana bossak mana tushadi. Knopka bilan ko'tariladi mana. O'chadi, o'zi ko'tarmaydi. Talqatili bor bu yerda qo'yilgan. Mana bu stanogimiz ham xuddi shunaqangi holatda ishlaydi. Mana buni ham tushiramiz. Mana tushdi presi. Bu ham knopka bilan ko'tariladi, xudo xolasa. Mana o'zi to'xtaydi, knopka ishlamay qoladi. Buni ham qalqatli qo'yilgan. Xullas, ko'lam kimga mana shunaqa stanoglar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Ekran tagida telefon raqam qoldiramiz. Stanoglarimizning narxi Alloh 18 million so'm. Bu ham 18 million so'm. 19 million so'mlik varianti bor. Press o'zi tushirganda avtomatik vibratsiya berib ko'taradiganlar 19 million so'm. Bu ham 18 million so'm. 500 dollar, 400 dollar, 220 ming so'mdan bu shapka qoliblarimiz. Bu ham Nuriddin do'stimizga tumba qolib bilan bu stanogimiz Sirdaryoga ketyapti. Xudo xolosa ertaga yurg'izdirib tushishga boramiz. Videosini ham qo'yamiz. Bu Surxondaryoga qolipimiz ham, bu ham Surxondaryoga, Oltin soyaga. Orqadagi stanoglarimiz travertin ishlab chiqazadigan stanoglar, bular ham tayyor, bitgan holat turibdi, zavod bitgan yo'q, endi qo'yiladi. Bu stanogdan 10 ta qo'yiladi, xudo xolosa. Buni ham sumkasini qo'yamiz. Inshaalloh, kimga mana shunaqangi stanoglar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar, qo'ldan kelgancha tayyorlab ustanovka qilib qo'yib berishgacha harakat qilamiz. Narxlarini kelishilgan holatda, ustanovkalari, dastavchalarini kelishilgan holatda qilib beramiz. Men sizlarga hozir sexda turgan narxini aytib o'tdim. Ekranda pastda telefon raqam qoldiramiz. O'sha telefon raqamga murojaat qilasizlar, Telegram, WhatsApp hammasi bor. Bemalol chiqaverasizlar. Kimga mana shunaqa stanovlar kerak bo'lsa, qoliplar zakaz bo'yicha yasaladi, aytib o'tamiz. Zakazga o'sha qolipni razmeri, teshigi farqi yo'q. Ko'pchilik so'raydi, nechtadan? Bu 5 talik qolip. 19 ga 39 larimiz 4 tadan chiqadi. Katta bo'lgan hisobiga. Zakaz qilasizlar, o'sha zakaz bo'yicha tayyorlab beramiz. Hammaning ishlariga rivoj, ko'rganda ko'rishguncha.